Assalomu alaykum, hurmatli Kaliforniya yomg'irchi yo'lchak muxlislari. Mana bugun tayyor biogomuslarimizni elab klientlarimizga taxlab beryapmiz. Inshaalloh biogomuslarimiz tayyor bo'lgan. Mana bu yerda chuvalchanglarimizni joylashtirilganmiz. Şimdi mana bioreaktorimiz hozir 3 tonna yaqin biogomus bor. Klientimiz chiqqan, o'shanga elab tayyorlab beryapmiz. O'ta sifatli. Почти 1,5 yil davomida chuvalchang обработка qilgan. Mana sifatini o'zingiz ko'rasiz, mana 5 elakda o'tkazyapmiz. O'ta sifatli granul shaklida. Mana dona-dona chuvalchangdan o'tgan. Kimga mana shunday sifatli biogomuslar kelsa, kerak bo'lsa, ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. 5 tonna 6 tonna biogomuslarimiz bor. Klientlarimizga upakovka holatda keltirib beryapmiz. Mana shunday chuvalchanglarimiz, biogomuslarimiz. Mana biogomus o'ta sifatli, klientlarimizga 5lik elakda o'tkazib berdik deganga, 5lik elakda o'tkazib granul shaklida bir dona chala qolmaganda chuvalchang. Mana 5lik setkada o'tkazamiz. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.